Hammaga salom bo'lasin, Mojam Kunjon. Bugungi videoda Super Ayiq o'yinining final qismiga keldik. To'g'rirog'i, biz boss oxirgi bossni yengish harakat qilamiz. Qani bo'lmasa boshladik. Birinchi bo'lib jonlarni to'ldirib yuborish kerak. Intiqlik bilan kutyapman o'yin tugashini. Endi qanaqa o'taman? Men maytda o'taman. Voy, tushib ketdim. Ikkalasini. Yaxshi. Ehtiyot bo'lish kerak. Hozir oxirgi boss bilan uchrashamiz. Men qayerga borish kerak? Ha, mana. Kel. Deb deyish kerak. Avval jonni olaylik bu yerdan. Jonim juda ham kam, o'lib qolsam hech bo'lmaydi. O'yin boshidan boshlanmaydi. Ko'rsatib, ana tug'ilgan jonimga yana qaytaman. Kiyimlarni narsalar islatmaydi. Qani bo'lmasa boshladik. Qani bu? Voy, mana shu yerda ishlab chiqarishadimi yomon gazim? Yomon asal. Asal yeb foyda bolalar. Ketmayman. Buzamanmi bu yerdagi narsalarni? Buzamiz, qo'lni narsani buzamiz. Ha, bu yerda sakrab o'tish kerakmi? Jon kettirar ekan bular. Bular zahar ekan. O'lib qoldik. Boshidan qani. 6 tadan jon qo'shildi. O'zi jonim kamligi uchun yutqizdim. Oladiganlar yordam berib turibdi bizga. Xuddi tepaga ko'taryapti, pastga ko'taryapti. Asallar uyasi ekan. Tamomsi boshladik. Orqaga yurdik. Biz bu yerga qutqarish uchun keldik. Ipi gapirdim. Uy, tushib ketmasin. Uni tushib ketmasin. Agar tushib ketsam tamom. Voy, jon. Arni yo'q qilish kerak endi buning uchun. Qani yo'q qilamiz. Kel, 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 kel. Kel, qani. Kel, kel, kel. Hozir nima nol butun omon qolish foizi 0.0'dan 1% o'zi. Yaxshi. Nima uchun uzoq? Bular uzoqqa men borolmayman. Assalomu alaykum tog'a. Shop. Mashina so'ramoqchiman men. Mashinasi ham qiziq. Boshladik. Biz boss bilan jang qilishimiz kerakmi hozir? Voy, Tezroq jon esimda emas edi. Tezroq jonda yurayotganimiz. Bo'lish kerak degan. Bitta jon ko'rdim. Topildi. Bu qut orqasida yuraylik hozir. Qut orqasida nimadir bo'ldi. Oldi borsa bittani so'qib qolyapti. Voy. Qanday ekanmiz biz buni endi? Fikrlar yo'q. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Jon ketdi. Purs mana ustiga chiqib olish kerak ekan. Ha, ustiga chiqib olaylik. O jon ko'rdim. Boshini oldiga borish kerak ekan. Boshini oldiga boraylik yana. Mana shu yerda kutib o'tiramiz. Jon ko'rmaydi. Jonni avvalab asrash kerak ekan bu yerda. Bu yerda jon ko'rdim. Yes. Bitta. Bu yerda ko'rgan bo'lsa ikkita. Biz uchta jon. Endi bizda umuman imkon yo'q. Voy, ozgina qoladi boshga tegishim. Ilonmi bu? Ilonmi? Ah. O'ldirishiga sal qoldi. Osh, tez, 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 tez. Oppa. Yaxshi. Easy. Men bitta jon ko'rdim, faqat tezroq bo'lish kerak, men qurt qaytib kelmasin. Endi olg'a, boshqa joyga boramiz. Mana shu yerda yaxshiroq. Bo'ldi, bitta jon ketdi. Tezroq. Oxirgi jon qoldi. Mana shu yerdan turib yana sakraymiz. Kelyapti. Qizarib keldi. Qizarib ketdi. Endi maytdan zarba beramiz. Keling, keling, keling. Turing, mana shu yerga turasizda. Jon ketmadi tursam. Jon ketmadi. Ikkita imkoniyatim qoldi. Menga sakrash uchun. Sakrab bo'lganidan so'ng davom ettiramiz. Yo'q, bo'ldi, sakrab bo'lmadi ekan. Maydan endi jon olish kerak, to'rtta qilish kerak jonni. O'zi ikkitasini zo'r urdim. Jonni. Bu yerda ham jon bor ekan. Hozir jonni. To'rtta bo'ldi endi. To'rtta imkoniyatimiz bor biz. Omon qolish uchun atigi to'rtta imkoniyat. Juda ham tez bo'lish kerak. O'yinning oxiri qana bo'lishini bilmayman lekin. Bossni yengish harakat qilamiz. Ah, qana qiladi buni? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Men daraxt ustiga chiqib olaylik. Daraxt ustiga chiqib olaylik. Bo'ldi, mana shu yerdan turib zarba beramiz. Sakraganda. Bo'ldi, yengdik. Ketdik. Jonlarni to'ldirib olish kerak buning uchun. Sal qolishiga sal. Qaytadan jon to'ldirib olaylik. Keyin davom ettiramiz. Tushib ketdim, bo'pti, men bu yerda yuraylik o'g'lim. Yaxshi. Bu yerda yuray olaylik desam bo'lmaydi. Boshladikmi? Boss bilan jang qilamizmi? Ha, keldik. Jonni yana to'ldiramiz. Endi qayerga yuramiz? Mayka. Yo'l tanlaymiz bolalar. Eng yaxshi yo'lni tanlaymiz. Xuddi bittalasi aylanyapti. Shuni. Men tepadaman hozir. Demak, men hozir mayka yuraman. Bu yerda men to'g'ri yo'l tanlashim kerak. Mana men endi qilgan. Bo'ldi, osongina. Nima? Oy, uchmadimi? Yo'q. To'g'ri uchirsa emas ekan. O'zi uchirish kerak ekan bizga. Bizlar. Xuddi sandiqmi? Sandiqlanamiz. Endi bitta emotsiyamiz bor bizda. Bizam zo'r. Bu nima? Ajratalamizmi? Bu Yevropa prezidenti-ku. Eski o'rtancha asrlarda bo'lgan prezident. Hozir biz qachon biz bilan kurashamiz? Men zerikdim. Mana. Hey sen, menga qara. Nima qilding boshqalarga? Buni men endi. Yo'q deyapti bizga. Akrobatika harakatlarimizni boshladik. Nima bu? Armi? Chat. Ehtiyot bo'lish kerak. Uy, zarba beryapti. Salgina qoldi. Qoch. Jon bor ekan. Ah, jon ketyapti-yu. Tushib ketdi. Ah, muncha tushib ketaveraman bu yerdan. Salgina qoldi. Voy. Bitta buni bosamiz. Boshidan. Ko'p jonim ketmadi. Voy, tushib ketdim yana. Voy, yana tushib ketdim. Voy, yana tushib ketdim. Sakra. Yaxshi. Ayni jon oladigan jonda turibdi. Voy, jonim ketdi. Voy. Voy, tushib ketdim. Evet, müzik de. Yana. Bo'pti bolalar, video barchaga ko'rgancha rahmat. Ko'rishguncha xayr.